Hozirda butun dunyoda bo'lgani kabi yurtimizda ham axborot texnologiyalari tizimida sun'iy intellektning o'rni ortib boryapti. Innovatsion rivojlanish vazirligi huzuridagi sun'iy intellekt bo'yicha maslahat kengashi esa bu bilan bog'liq barcha faoliyat yo'nalishlarini qo'llab-quvvatlaydi. 2023-2024 yillarda amalga oshirilishi rejalashtirilgan loyihalar muhokamasida sohada muvaffaqiyatli natijalarga erishgan mahalliy va xorijiy startapchilar ham o'z taqdimotlari bilan ishtirok etdilar. Avvallari sun'iy intellekt faqatgina odamlar bajarishi mumkin bo'lgan, masalan, xizmat ko'rsatish yoki axborot texnologiyalarini chuqur o'rganish vazifalarini bajarish uchun qo'llanilgan. Endilikda uning qamrovi kengaymoqda. Hozirda sun'iy intellekt yordamida o'quvchilar qobiliyati, odamlar xarakterini aniqlab olish mumkin. Masalan, TestVision startupi taqdim etgan sun'iy intellekt orqali boshqariladigan kuzatuv kameralari tadbirkorlarning chakana savdodagi vaqt va pullarini tejash, savdo markazlariga tashrif buyuruvchilarning statistik ma'lumotlarini aniqlashda yaxshi samara beryapti. TestVision bu sun'iy intellekt vositachisi aynan chakana savdo kompaniyalari, ya'ni retail deyishadi va nima uchun kerak bu? Biz berayotgan ma'lumotlarga asoslangan holda o'sha yerdagi ishchilar ko'proq oylik KPI asosida olganda holda kompaniya ham ko'proq daromad qilish boshlaydi. Foizda gapiradigan bo'lsak, 15%gacha chakana savdo kompaniyalari o'zining savdosini oshiradi va hozirgi kunda O'zbekiston bo'ylab 700dan ortiq do'konlarga joriy qilganmiz. Bu hamma yirik kompaniya brendlari. Sun'iy intellekt bo'yicha maslahat kengashining navbatdagi uchrashuvi doirasida shu kabi loyihalar ko'rib chiqildi. Kreativ sanoat va iqtisodiyot tarmoqlarining turli sohalardagi loyihalar ma'qullandi. Hozirda o'zida, demak, ta'lim sohasi uchun 8 ta loyiha o'zimiz taklif qilgandik. Bu loyihalar hozirda mana muhokama jarayonida yana qo'shilyapti, yangi loyihalar. Maktab darsliklariga mavzular sifatida boshlanishiga qo'shish, keyinchalik esa fan sifatida qo'yish masalasi. Universitetlarda hozirda sun'iy intellekt bo'yicha mutaxassislar bor, doktorantura bosqichlari bor. Hozirgi holatda bu o'zbek tilidagi onlayn resurslarni ko'paytirish.